Xabaringiz bor, 9-iyul kuni mamlakatimizda prezident saylovi bo'lib o'tadi. Shu kuni siyosiy jarayonlarda ishtirok eta olmaydigan fuqarolar uchun ham sharoitlar yaratilgan. Ayni sanada xizmat safari yoki boshqa sabablar bilan yashash manzilida bo'lmaydigan fuqarolar hamda xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun bu ayni muddao bo'lmoqda. Joylarda va xorijda ushbu tadbirlarni kuzatayotgan hamkasblarimizning lavhalari shu haqda. Termiz shahridagi 269-chi saylov uchastkasida 2724 nafar fuqaroning ovoz berishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ushbu uchastkada 11 nafar yosh birinchi marta ovoz beradi. Saylov uchastkamizda sijobat asosida saylovchilar ro'yxat shakllantirilgan. Shu bugunga qadar saylov uchastkamizdan 54 nafar saylovchi muddatdan oldin ovoz berishdi. Saylovchi o'z saylov kunida o'z turar joyida bo'lmasligi sababini ko'rsatib, ariza bilan murojaat qilgandan so'ng saylovchilarni ovoz berishini ta'minlaymiz. Viloyatda siyosiy jarayonni milliy qonunchiligimiz va umumiy e'tirof etilgan demokratik tamoyillar asosida tashkil etish va ochiq oshkora o'tkazish uchun 861 ta saylov uchastkasi faoliyat yuritmoqda. Okrug hududidagi saylov uchastkalariga 9660 nafardan ortiq komissiya a'zolari jalb etilgan. Muddatidan oldin ovoz berish boshlangan dastlabki kunda 703 nafar saylov kuni yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan surxondaryoliklar muddatidan oldin ovoz berishgan edi. Bugungi kunga qadar ularning soni 25225 nafarni tashkil etmoqda. Shundan bugungi kungacha saylov jarayonini boshqarish bo'yicha axborot tizimiga kiritilgan saylovchilar soni 21282 nafarni tashkil etadi. Ushbu muhim siyosiy jarayonga befarq bo'lmaganlar o'z fuqarolik huquqlaridan emin erkin foydalanib, munosib deb topgan nomzodga ovoz berish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Mahallada 3000 dan ortiq fuqarolar bo'lib, ulardan 2267 tasi ovoz beruvchi hisoblanadi. Saylov jarayonlari boshlanganda shu kungacha biz aholi o'rtasida xatlov o'tkazdik va xatlovda 2267 nafar ovoz beruvchi aniqlandi va barchasiga taklifnomalar tarqatildi. Fuqarolarimiz saylovga bee'tibor emas, ayni kunga qadar muddatdan oldin ovoz berish uchun 10 dan ortiq fuqaromiz murojaat qilishdi. Saylov kuni xizmat safarida bo'laman, o'shaning uchun muddatidan oldin ovoz bermoqchiman. Saylov uchastkasida sharoitlar yaxshi, fuqarolar uchun ham sharoitlar qilingan. Ayni jarayonlar yurtimiz bo'ylab davom etmoqda. Sirdaryo tumani markazidagi 244-chi saylov uchastkasida muddatdan oldin ovoz berishlari uchun sharoitlar hozirlandi. Turg'unoy Ashirova hamda Orifjon Ashirovlar esa saylov kuni boshqa viloyatdagi sihatgohda sog'liqlarini tiklashadi. Mamlakatning yorqin kelajagini belgilab beruvchi ushbu siyosiy jarayonlarga ular befarq emas. Biz Jizzax viloyatining Sharof Rashidov nomli dam olish maskanida bo'lamiz. Shuning uchun oldindan ovoz berishga keldik. Mamlakatimizning kelajagini belgilab beruvchi bu jarayondan biz befarq emasmiz. Bizning oqibat mahallamizda 2321 nafar saylovchilar ro'yxatga olindi. Muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari bizda uyushqoqlik bilan davom etmoqda. Bugungi kunga qadar 58 nafar fuqaromiz muddatidan oldin ovoz berdi. Buning uchun bizda barcha sharoitlar yaratilgan. Bugun sirdaryoliklar mamlakat kelajagining taraqqiyotini belgilab beruvchi ushbu muhim siyosiy jarayonga befarq emas. Muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari uyushqoqlik bilan davom ettirilmoqda. Bugungi kunda Moskva shahrida 30 mingdan ortiq o'zbekistonlik talabalar tahsil oladi. Ularning ham saylovda ishtirok etishlarini ta'minlash maqsadida qulayliklar yaratilmoqda. Yigit-qizlarning yashash manzillarida ham ko'chma ovoz berish punktlari tashkil etilgan. Jizzaxlik Shohjahon Bashirov Rossiya Davlat Sotsial Universitetining davlat boshqaruvi yo'nalishida o'qiydi. Shohjahon farg'onalik talaba Dilshoda Bashirova bilan turmush qurgan va ushbu shaharda istiqomat qilishmoqda. Ular ham o'z konstitutsiyaviy huquqlaridan foydalanib, tanlovlarni amalga oshirishdi. Vatandaşlarımız hazır cüdeyim kolay buldu. Evvelleri benim esasım bu için elbette. Fakat yine ilçikona da ovoz beriş hukuku borudu. En rastına itsek hem her hududda şeydi Rusya'da ve hem de hem şarait yok. Aynen ilçikona gekilip ovoz berişge o cüdeyim kolay. İşçiden kalıp kep yürüyüş şart emez. Özüge yakın bulgen hududda ovoz beriş dorgaklara teşkil etilgen. Özümün universitetinde hem saylı o teşkil etildi bu cüdeyim elbette kursan kılardı. Aynı vaqtda Moskovskiy gazudarstvenniy texnologichiskiy universitet talabasiman. Yaqinda pochtamga SMS keldi, ya'ni xabar keldi. O'zingizni davlatingizda bo'lib o'tayotgan saylovlarga o'z hissangizni qo'shing degan. Ya'ni o'zbek tilida keldi bu SMS va bugun posolstvoga kelib o'zimda ovozimni berishga qaror qildim.
Moskva shahri va oblastida faoliyat yuritayotgan vatandoshlarimiz uchun ishlab chiqarish korxonalari, turar joy manzillarida ham ovoz berish punktlari tashkil etilgan. Jarayonlar ochiq, ovoz berish yashirin tarzda amalga oshirilishi uchun qulayliklar mavjud. Har bir fuqaro saylash huquqidan erkin tarzda foydalanmoqda. Moskvada ishlayman kichildan beri. Moskvada ham shunaqa sharoitlar yaratib beribdi. Muddatdan oldin kelib, o'zimiz ovozimizni beryapmiz. Yaxshi bo'ldi, hamma sharoitlar yaxshi. Moskvada ham O'zbekistonimizda kelajak uchun hissa qo'shib, bizlar ham shu yerda muddatdan oldin saylovga keldik. Farzandlarim kelajagi uchun, shu yurtimni kelajagi uchun ovoz berdim. Rossiya Federatsiyasining 50 ta hududida O'zbekiston Respublikasi fuqarolari uchun 600 dan ziyod ko'chma ovoz berish punktlari tashkil etilgan. 9-iyul kuni ma'lum sabablarga ko'ra saylovda ishtirok eta olmaydigan yurtdoshlarimiz muddatidan oldin ovoz berish huquqlaridan foydalanishmoqda. Ma'muriy markaz Moskva shahridagi yurtdoshlarimiz ham ushbu siyosiy jarayonlarda faol ishtirok etyapti. Ovoz berish yashirin va qulay tarzda o'tishiga esa alohida e'tibor qaratilmoqda. Qozog'istonning barcha hududlarida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari o'tkazilmoqda. O'zbek fuqarolari joylashgan hududlarda ko'chma ovoz berish punktlari tuzilgan. O'zbeklar bu yerda uncha ko'p emas, lekin urf-odatlarimizni esimizdan chiqarimiz kelmaydi. Shu yerdagi bor o'zbeklarni yig'ib keldim. Negaki, bizning kelajagimiz, yoshlarimizning kelajagi ularga ovozimizni berishga hammamiz hissamizni qo'shdik. Mana ko'p yillardan beri Qozog'istonning Ko'kchitov shahrida qurilish sohasida ishlab kelaman. Mana bugun nomzodlarni dasturlari bilan tanishdik. Prezidentlikka munosib insonga o'z ovozimizni berdik. O'zbekistonning Qozog'istondagi diplomatik korpusi vakillari internet tarmoqlaridagi o'zbek diasporasi a'zo ommabop kanal va guruhlarda ovoz berish vaqti hamda joylari to'g'risida e'lonlar qoldirgan. Ovoz berish tugaganidan so'ng saylov komissiyasi a'zolari ko'chma ovoz berish qutisini ochib, byulletenlarni sanamasdan qopga joylaydi. Komissiyaning muhri bilan tasdiqlangan konvert 9-iyulga qadar maxsus seyfda saqlanadi.